Endi chidab bo'lmaydigan hazil deb o'yladim boshida, lekin ishondim o'zim ham. Bu insonga, to'g'risini aytsa, labzidan chiqadigan inson. Mani beraman desa beradi. Lekin aka, tikilgan odamga mashinani bergansiz-ku. Berganman, aka. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Berganman, berganman. Mana shu Aka- mashinani menga ber deganni bergansiz-ku. Berganman, aka. Hozir ham mana gapim gap bo'ldi. Man lafz qildimmi? 17 ta mana bo'g'oz, ikkitasi tuqqan 50 milliondan pul beradi. Ana yerdan 17 ta qo'chqor tanlab olsin, bo'ldi. Gapim gap, aka. O'rtoqlar, 17 ta Eshiting, Odil aka, Mol bu oling. molni o'zi 50 Yana millionda bor. baraka qilganman. Tushunyapsizmi? Ozgina pulni kelisha olmadik. 3 kun men o'shanchadan ham kelmadim-u. Gapim gap. Kim olsa, mayli, mani dushmanligim yo'q. U odamga, u odam ham kelib olaversin, pul topib kelsin, bo'ldi. 50 million so'mdan 17 ta bo'g'oz, 17 ta qo'chqor olib ketsin, bo'ldi, aka, mana. O'rtoqlar, mana 17 kara 17 bo'lib ketdi bu yog'i. 1 2 kara 2 degandek bu gap. Mana hozir qo'ylarni ham ko'rsatib ketamiz. Aka, Sog'lom yeb ichish Odil aka, garantiyasi salkam bor. 2 metr mollar. Birinchi qoringa, ikkitasi ikkinchi qoringa tuqqan. Mana. Ikkitasi yana tug'ib bo'lgan, ikkalasining ham bolasi erkak, Odil aka. Mana bu qo'ylar bonusga. Mana shular bonusga. Mana, mana shu xo'najilarni oling. Bo'g'ozlarini, tuqqanlarini farqi yo'q. Xohlasalar 35 ta olsa, 35 taga ham ketaveradi. 35 ta sigirim bor, 35 ta olsam, 35 ta qo'chqor ketadi, aka. Tamom. 93lik 4 2 3 5 ga aloqaga chiqaramiz.